Ha, şunu 720 ge ko'taring şunu, kastivani. O'zbekiston o'yini bunda ketadi, Tojikiston bilan. Rahmat, rahmat. Shuna deb turing. Ay, rahmat deb turing, mana deb. Mana shuna qilib aylanib tursa, biz qo'ygimiz kerak jonli. Like kam lekin like bosib o'ringlar. Buncha kam bilan. 900 kishi bo'ldik, lekin hali ustadan endi boshlaymiz. Ha, odil shuni sani internetning pastda. Shuning uchun 240, o'shani 720 ga ko'tarsang yaxshi ko'rinadi. Internetda megabaytini ko'proq sotib oling. Like bo'lsangiz mana 800 ga ko'tarilamiz like-ni. Yo'q, 16-14 Qozog'iston oldinda.